Navbatdagi masala 12-masala. Nozimaning bir kun davomida iste'mol qilgan ozuqasi tarkibida 120 gramm oqsil bo'lib, u uglevodning massasidan 4 marta kam, yog'ning massasidan 1,2 marta ko'p. Nozimaning tana haroratining doimiyligini saqlash uchun qancha energiya sarflangan? Birinchi ish. Oqsil 120 gramm bo'lgan, yog' bo'lgan, uglevod bo'lgan. Bu oqsil massasi yog'ning massasidan 4 marta kam. Shuning uchun 120 gramm 4 ga ko'paytirsak 480 gramm uglevod kelib chiqadi. Uglevodning massasidan 4 marta kam. Keyingisi, yog'ning massasidan 1,2 marta ko'p. Shunda yog'ning massasi 1,2 marta kam bo'ladi. 120 grammda 1,2 bo'lsak 100 gramm yog' kelib chiqadi. Ikkinchi ish. 120 gramm oqsilni ko'paytiramiz 4,1 kilokaloriyaga, 492 kilokaloriya. Bu oqsildan ajralgan energiya. 480. Bu uglevodniki 4,1 ga ko'paytirsak 1680 kilokaloriya energiya. 100 gramm yog' 9,3 ga ko'paytirsak 930 kilokaloriya energiya. Jami 3390. 492 ni 1918 ga qo'shamiz va 930 ga qo'shsak 3390 kilokaloriya energiya hosil bo'ladi. Va oxirgi ish 3390 ni 3 ga bo'lamiz 1130. Nima uchun 3 ga bo'linyapti desalaringiz, tana harorati uchun umumiy energiyaning 3 dan 1 sarflanadi. Qolgan 3 dan 2si ovqat hazm qilish uchun sarflanadi. Shuning uchun bir qismini topish uchun 3 ga bo'lamiz. Javob 1130.